Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilar. Biz bugun navbatdagi obyektimizni yakunlab topshirdik. Xonadonimiz ko'ryapsizlar, anchagina katta. Asosan bu yerda 60 kvadratga yaqin joyga o'rnatib berildi. Uyda mana bu yoqda bir xonaga va mana uyimizni bu tarafdagi ikkita xonasiga isitish tizimini o'rnatib berdik. Bu yerga T7 Germaniya mahsuloti, o'sha germanskiy kotyoldan o'rnatib berildi. Mana shu kotyolimiz bu 22 talik o'rnagan. Nimaga katta o'rnatildi deydigan savollar bo'lsa, uyda obyomini ko'rdilaring kattaligini. Endi bu yilcha mana shu tomonda o'sha issiqlik tizimini o'rnatib turaylik deyishdi. Qolganini yana yilga kelib o'sha qo'shimcha qilib tortib berasizlar deyishdi. O'shanga mana hisobini olib 22 talik o'sha T7 germanskiy mana gazda ishlaydigan kotyolni o'rnatib berdik. Bu kotyolning yaxshi tarafi o'sha gazi bor joylarda zo'r ish beradi. Ekonomichniy, kuniga yoqsa bir o'sha 15 ming, 20 ming shunaqa atrofida yoqadi. Unda ham o'sha uyda teploizolyatsiyasiga qarab rasxod qiladi. Teploizolyatsiya qancha zo'r bo'lsa, teplopoteriya qancha kam bo'lsa, bu ham o'shanga qarab rasxodi kamayib boraveradi. Xo'sh. Endi mana bu yerda o'rnagan radiatorlarimiz. Narigi xonasini ham ko'rsatamiz hozir. Mana bu yoqda ham ikkita katta xonaga ikkita radiatordan o'rnatib berdik. Isitishlari zo'r, hozir ispitaniya jarayoni ketyapti. Zo'r. Ammo havo ancha sovib qoldi. Buni o'rnatkizib olganlaring yaxshi. Endi mana qo'yilgan materiallarning rasxodi polni mana shu yerda. Xohlasalar videoni stopga qo'yib yo skrinshot qilib olib bemalol ko'rishlaring mumkin. Orqa tarafida ham bor. Shunda jami ketgan materialni o'ziga 11.663.000, 11.664.000 ketibdi. Bundan skidka 286.000 salkam chegirma bo'lgan. Usta haqqi 2.900.000 so'm bo'pti. O'shanda bu yerga nimalar o'rnatilgan? O'sha 4 ta radiator o'rnatib berilgan. Bu yoqda ikkita. Mana bu uchinchisi, to'rtinchisi uyda narigi qismiga o'rnatib berganmiz 4-radiatorni va mana aqlli kotyol, qo'shimcha yana o'sha qolgan materiallar ketgan bu yoqda krannik boshqa deganday. Xo'p, o'shanda jami bo'lib 14.100.000 so'mga tushdi. 60 kvadrat obyekt, 4 ta radiator, bitta aqlli kotyol, qolgan materiallar usta haqqi hammasi bo'lib turib 14.100.000 so'mga tushdi. Ishlashlari zo'r mana. Ishlashlari zo'r, garantiyalarini berdik, xudo xolasa. Mana shunaqa.